Ertaga qaynukam keladi. Armiyadan har xil kosmetikalar olib kelaman deganda. Men sizlarga ko'rsatgan Dr. J kremi magazinlarda 133 ming so'mdan biz o'zbek so'mida sotadi. U yoqda 100, armiyada 100 mingga ham yetmaydi даже. 100 ming so'mga ham yetmaydi даже. Arzonga sotar ekan. O'shanga ko'pgina qilib olib kel deb qaynonam bilan qaynonamni opasi заказ qilib yubordi. Endi har xil salatlar bo'lmasa, men ovqat yeyolmayman. Har xil salatlar bo'lsa, keyin ovqat yeya olaman. Ismaloqli sho'rvani retseptini qo'yaman. Profilimga qarab turinglar. Вообще zo'r chiqar ekan. Men birinchi marta yeb ko'ryapman ismaloqli sho'rvani. Toshkentda корейский magazinlar ko'pmi? Agar ko'p bo'lsa, Koreyani mahsulotlarini ko'p sotishsa, bundan-da zo'r retseptlarni qo'yishim mumkin. Ismaloqli sho'rva вообще maza.